Qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishning ahamiyatini barchamiz yaxshi bilamiz. Andijonda ham bu borada tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Xususan korxona va tashkilotlar ishlab chiqarish quvvatlari, ta'lim va tibbiyot muassasalariga quyosh panellari qo'yilmoqda. Andijon viloyatida joriy yilning oktyabr oyiga qadar 88 ta korxona tashkiloti va muassasa tomonidan 1722 kilovatt quvvatli quyosh elektr stansiyalari o'rnatildi. Shuningdek 82 dona quyosh suv isitish kollektorlari, 35 kilovatt bo'lgan 211 ta quyosh panelli tashqi yoritish chiroqlari hamda mavjud bo'lgan 7043 ta lampalar uchun 5883 ta harakat sensorlari o'rnatildi. Binolarda tejamkor texnologiyalardan keng foydalanish samara bermoqda. Quyoshli O'zbekistonning har bir kunidan unumli foydalanish qolaversa, energiya tejamkor vositalarni amaliyotga joriy etish bugun o'z samarasini bermoqda. Ayni paytda biz Andijon pedagogika institutida turibmiz. Bu joyda 100 ga yaqin quyosh panellari o'rnatildi. Bu o'z navbatida institut elektr energiyasiga bo'lgan talabning 30%ini qoplamoqda. Andijon davlat pedagogika institutidagi quyosh panellari 3ta yirik binoni elektr energiyasi bilan ta'minlash imkonini beryapti. Shu o'quv binosining tom qismiga 50 kilovatli quyosh panellari o'rnatildi. Bu o'rinda bizda quyoshdan kelayotgan toza energiya manbalarini elektr energiyasiga aylantiruvchi qurilma sifatida foydalanyapti. Bu borada men o'zim va bir guruh ilmiy pedagog xodimlar, kadrlar, magistrlar yordamida ilmiy pedagog tadqiqot ishlari olib boryapmiz. Bizning institutimizda tashkil topgan EduService markazi qoshida biz quyosh kollektorlarini qayta ustunovka qilish yordamida uni effektivni yuqori bo'lgan, ya'ni 1 soatda harorati 60 gradus Selsiyga yetkazgan suv isitgichini biz shu yarim soatga mo'ljallangan qurilmasini yaratdik. Bu loyihada ishlar olib borilyapti. Kelajakda biz institutimiz qoshida shu EduService MCJ qoshida u qurilmani ishlab chiqarib xalqqa taqdim etmoqchimiz. Qayta tiklanuvchi energiya manbalarini yanada samaradorligini ta'minlash maqsadida viloyatdagi tashkilotlarga o'rnatilayotgan quyosh panellariga servis xizmati ko'rsatish ham yo'lga qo'yildiki, bu samarali foydalanish imkonini beradi.